Mana biz bugun gidroponika uchun patnis olib kelgan edik. Bu bilan biz o'tgan yili shug'ullangan edik. Mana bu patnis yangi chiqibdi o'sha. Gidroponika uchun maxsus teshiklari ham bor ekan, yaxshi ekan. Bu patnisni reklamasimi bizga nimasi yo'q. Reklama qilsak ham arziydigan narsa ekan. Hali kimdir aytadi-yu, bu reklamasi emas deydi, lekin buni reklama qilsa arziydigan narsa ekan. Egasiga ham manfaatli bo'ladi, ishlab chiqaruvchiga ham. Xudo xolasa. Mana buni biz stilajni o'zimiz yasab oldik, mana moslab. Shu tepasidan suvga quyilsa, shunda kelib pastiga tushaverar ekan. Xudo xolasa hozircha biz o'zimizning uydagi qo'ylarimiz bor, tovuqlarimiz bor, quyonlarimiz bor, shularga o'rdaklarimiz bor. Mana shular uchun yetishtiramiz. Kimgadir zarur bo'lsa, zakazga ham o'stirib beraveramiz. Inshaalloh xayrli bo'lsin hammaga. Vodiy yasamoqchi bo'lganlarga balandligini 1.70 qildik. Enini shu patnis razmeriga mo'ljalladik. Aralarini uklonini 5 cm dan qildik. Moslab olinaveradi. Buni mana shu yerda shu arasiga tushadigan va yerdan ko'rinar ekan mana. Ishga shunday tushadigan joyi bor ekan mana. Mana shunga mosladik. 2 li rekadan qildik. Ko'pchiligini men ko'rdim internetlarda nimadan qilgan ekan. Ugorni temirdan qilgan ekan. Endi biz temirdan suvarka ishlatilmaymani uchun rekadan yasab qo'ya qoldim. Endi buni bugun bitirib olgan bo'lsak, svetlarni ham o'rnatib olsak, bugun bug'doylar o'tib qo'ysak, 2-3 kunda bug'doy tayyor bo'lguncha va svetini ham o'rnatib olamiz. Shunaqa, endi sizlar bilan bo'lishaman-da shuna narsalarimni. Qo'llab turasizlar. Salomat bo'linglar, hammalaringga rahmat.